san'atkordan ham prezident chiqadim deyishlik juda bilimsizlikda. Agar prezident bo'lsangiz, Jahongir Otajonov hukumatini hozirgi hukumatdan qanday farq qildi? To'g'risi qo'rqqanman, tan olaman. Narsaga tayyormasman, to'g'risi. Men 25 yil prezident bo'la olmayman bo'lsam ham. Maksimum 5 yil, 10 yil bo'laman. Bugun endi suhbatimizni kunning eng muhim savolidan boshlasak. Jahongir Otajonov 2021 yilda o'tadigan prezidentlik saylovida o'z nomzodini ilgari surish niyatida jiddiymi? Albatta, zotan bu Instagram sahifamda buni xabarini bergandan keyin ko'pchilik jiddiy qabul qilmadi. U haqda kommentariyalarda o'qidim, lekin haqiqatda jiddiy bu fikrim. Birinchi videoingiz chiqqanda e'lon qildingiz, ya'ni prezident bo'lish niyatingizni. Lekin oradan hech qancha vaqt o'tmasdan ikkinchi videoingiz tarqalishni boshladi. Unda amaldagi prezident Shavkat Mirziyoyevga murojaat qilib, eng qoloq hududlardan biri hokimligini so'radingiz. Ya'ni niyatlaringiz, maqsadlaringiz, rejalaringiz qanaqadir ma'noda keskin o'zgarib ketgandek. Buni sababi nima? Yoki qandaydir bosimlar bo'ldimi? Yo'q, yo'q, astag'firullah. Bosim hech qanaqa bo'lgani yo'q. Sababi nimaki, shu yo'lda maqsad shu. Balki bu saylovga men ulgurmasman, chunki partiya ochish, harakat qilish, ozgina bo'lsa ham bu siyosiy maydonga kirib tushuncha hosil qilish, ustozlar bilan maslahatlashish davomida balki o'zimni bu yilgi saylovlarga nomzodlikka qo'ya olmasam ham shu yo'ldan qaytmaslik maqsadida. Hech bo'lmasa menga hech bo'lmasa bir qoloq bo'lsa ham bir tumanni berib sinab ko'ring, o'sha yerdan boshlang va bu saylovda bo'lmasa keyingi saylovga tayyor bo'lib, ma'nimanda sharoit ham bo'ladi, tayyor bo'lib borib qo'yaman degan maqsad. Maqsad asli shu. Qisqa vaqt ichida O'zbekiston xalqini ikki yangilik bilan hayratda qoldirdingiz. Birinchisi san'atdan voz kechganingiz, ya'ni bu sohadan ketganingiz, ikkinchisi bugungi mavzuyimiz, ya'ni prezident bo'lish niyatingiz. San'atdan aynan siyosiy faoliyat bilan shug'ullanish maqsadida voz kechdingizmi yoki bu maqsad keyin paydo bo'ldimi? San'atdan to'g'risini aytsam, nomaqul ish hisoblangani uchun ketdim. Ya'ni biz bir musulmonmiz, musulmonchilikda bu ish nomaqul. Ya'ni bir haqoratomuz qilib, uni bir hech kimdan bir harom yoki noto'g'ri deb eshitgan joyim yo'q, qilinmagani ma'qul. Degan gaplarni eshitganmiz, agar shu qilinmagani ma'qul bo'lsa, qilmagani ma'qul deb ketdim aslida. Turkiyada o'zimni kichik bir tadbirkorlik ishim bor. U ish bilan shug'ullanaman deb ketdim aslida, lekin bu yurtimizdagi bu bizdagi bo'lgan sharoit va yuqorida aytdim, oldinroq aytganim sharoit, ya'ni o'zimizni asl orzularimizni etishimiz va bu ishlarni amalga oshirish uchun bemalol harakat qilishligimizni davlat rahbari aytgandan keyin menga u ish kichkinalik qildi. Bilasizmi, oxirgi 25 yilda bizga nafaqat bunaqa fikr bildirish kerak bo'lsa, qaysidir bizani yurtimizga nisbatan kimnidir bir negativ fikriga o'zimizni fikrimizni bildirib kommentariy yozishga ham ruhan kuchimiz yetmasdi. To'g'rimi? Uni tan olishimiz kerak, yetmasdi, chunki zamon shunaqa edi. Hozir sharoit bor ekan, bundan nimaga foydalanmasligimiz kerak? Prezident bo'laman, prezidentlikka nomzodimni qo'yaman deyishga jur'at topa olganingizda, prezident amaldagi prezident Shavkat Mirziyoyev yaratayotgan sharoitni, xizmatini ko'rasiz. Albatta, bu taraqqiyotni boshlanishi. To'g'ri, masalan, men ham, masalan, bu qismat bo'lib prezident bo'lish meni peshonamda bo'lsa, balki men aytgan darajada, masalan, 21 asrda inson baxtli, saodatli, to'laqonli baxtli, saodatli bo'lishi uchun har bitta jabhada, har tomonlama chiroyli bo'lish kerak. Taraqqiyot boringki, ko'rinishi shahar ko'rinishi yoki qishloqni ko'rinishi yoki uydagi biroz ochganda xalajilligini ichini to'lib turishi, masalan, bu narsalarga men ulgurmasman. Balki chunki qonun bo'yicha prezident bir muddat, maksimum 2 muddat bo'ladi, to'g'rimi? Lekin shu vaqt davomida men orqamdagi shogirdlarimni shunaqa tarbiyalayman va shu yo'ldan ketadi. Ya'ni zotan hozirgi prezidentimizni tutgan yo'li bizani shunga yo'llayapti. Bu gaplardan kelib chiqib, ba'zi bir kommentariyadagi bular hammasi o'yin, o'zi bu tayyorlangan,
mashinaqa tilyog'onlamalik qilyapti. Bunaqa men bunaqa inson emasman. Jahongir Otajonov, aytmoqchisiz, hozir jamoatchilikda tarqagan ba'zi bir farazlarga ko'ra qo'g'irchoq nomzod emas. Yo'q, yo'q, astag'firulloh, lekin men muxolifatdan bo'lish niyatim yo'q. Hech kimga muxolifat, chunki men musulmonman, alhamdulillah. Hech kim bilan bir o'zimni maqsadimda yoki prezident bo'lish uchun yoki bir qaysidir mansabga erishish uchun muxolifat yo'lidan boribmas, yaxshilik, diplomatiya yo'lidan borib, agar shu yo'lga borsam, kerak bo'lsa, balki o'sha odamlarni, masalan, shu yo'ldan o'tgan odamlarni menga maslahati balki kerak bo'lar. Chunki bizga haqqimiz yo'q bir-birimiz bilan urushishga, kelishmovchilik qilishga yoki kimnidir qoralab taxtga erishishga, mana o'zimizni til bilan aytganda. Bu meni fikrim, shaxsiy. Men masalan, oldin men siyosatchi yoki siyosat fanlarida bir o'qimaganman yoki siyosatshunoslikni bildirmagan, lekin bu masalan bizni O'zbekistondagi xalqimizni o'zi hamma siyosatchi bo'lib ketdi, to'g'risida bundoq qarasak, to'g'ri, balki teoriyasini bilmas. Lekin mani shu niyatim xalq o'zbek xalqi turmush tarzi hech bo'lmasa shu O'rta Osiyoda atrofdagi shu 5 ta respublikaning ichida eng yuqori tarzda bo'lish kerak. Har tomonlama. Taraqqiyoti, texnikasi, savdo markazi bo'lsin. Masalan, moliyaviy erkinlik bo'lar, qonunchilik bo'lar, inson huquqlari bo'lar, xalqimiz yashash tarzi bo'lsin, ko'rinish tarzi bo'lsin. Mana duhi badan bo'ladi, mana shunda o'ziga to'q. Puli ko'p odam bo'ladi, mana o'ziga to'q bo'ladi. Iymonli, e'tiqodli, boy o'zbeklar bo'lishini tarafdori bo'lganim uchun Alloh uchun menga shu narsa nasib qilsa shunaqa xizmat qilaman deb niyat qilib gapirdim. O'zingiz aytgandek, Jahongir Otajonov siyosatchi emas. Shu vaqtga qadar siyosiy faoliyat bilan shug'ullanmagansiz. Shug'ullanmadim, lekin men siyosatchiman. Prezident saylovigacha atigi bir necha oy qoldi. Shu qisqa vaqt ichida to'laqonlik siyosatchi bo'lishga imkoniyatingiz va qobiliyatingiz yetadi deb o'ylaysizmi? Ayta olasizmi? Yetadi. Siyosat nima? Boshqaruv. Chin dildan niyat qilib, yaxshilikni o'ylab boshqaruvni boshlashni o'zi bir katta narsa. Mana hozir o'z maqsadingizni e'lon qilganingizdan keyin jamoatchilikning katta qismi sizni bu maqsadingizga jiddiy qaramayapti, jiddiy olmayapti, ya'ni sizni bo'lajak siyosatchi sifatida ko'rmayapti. Endi bilasizmi, men bitta narsaga achinaman-da. Odamlarni dunyo qarashi, men haqorat qilmoqchi emasman. Aytaman-ku. Hali mana meni gaplarimga o'zi rioya qilishlikni o'zi bir taraqqiyot bo'ladi hozir biz uchun, de, to'g'risi. Odamlarni ba'zi qismini albatta nafaqat masalan siyosat bilan shug'ullanmagan inson siyosatni tushunmaydi degan fikrga borish o'zi bir bilimsizlik. Juda katta bilimsizlik. Yo'q bo'lsam san'atkordan ham prezident chiqadim deyishlik bu juda bilimsizlikda. Hattoki shunaqa darajada bilimsizligimiz, dunyo qarashligimiz pastga tushib ketganki, qattan bilasan balki qo'ldan kelar deydiganlar kam. Agar kelayotgan saylovda qatnashishga muvaffaq bo'ladigan bo'lsangiz, ovoz beruvchilarning qancha qismini ishonchini qozona olaman deb o'ylaysiz va qanday? Yo'q, men undan narsani bilmayman. Oldindan taxmin qila olmaysiz. Albatta. Taxmin qila olmayman. Endi bilmadim. YouTube ham qo'yishim mumkin, qattan bilasiz. Savolni boshqacha qo'ysak. Saylovoldi kampaniyangizni qanaqa olib bormoqchisiz? Bilasiz, men bir tavakkalchi yigitman-da, to'g'risini aytsam. Juda bir tavakkalchiman-ku, hali bir xil aytadi, otni boylab qo'yib tavakkal qilishga. Men shu ipsiz ham olib chiqib tavakkal qilaman-da, to'g'risi. Chunki men qalban Allohga bog'lanaman faqat. U borki, men bilan hech narsa bo'lmasligiga iymonim komil. Lekin niyatim toza bo'lishi kerak. Saylov oldi kam, men yashirmayman, chunki agar niyatim to'g'ri bo'lsa, hozirda aldamasligim kerak. Mana na bir saylov oldi kampaniyam, na bir qanaqadir bir kimgadir qarshi bo'lgan bir, masalan, debat bo'ladigan bo'lsa, hurmatsizlik, masalan, hech narsaga tayyor emasman, to'g'risi. Lekin bilaman, shu ishni qilaman. Va bu gapirayotgan gaplarim bilan balki qancha yoshlarni ham shu yo'lga boshlayman deb umid qilaman, sababchi bo'lib. Tushunasizmi? Chunki katta o'zgarishlar bo'lishi kerak. Shu savolni bermoqchi edim. Uzr, men gapingizda bo'ldim. Agar prezident bo'lsangiz, Jahongir Otajonov hukumatini hozirgi hukumatdan qanday farqi bo'ladi? O'zi mamlakatni qanday o'zgartira olaman deb o'ylaysiz?
Endi bilasizmi, aytaman, mana masalan, hozir mana niyatim juda katta. Singapurga o'xshatish xohlayman bir kunda, masalan. Qanday? Singapurga o'xshatish xohlayman yo Dubayga o'xshatish, nimaga bizni o'tga borishimizga, ular botga kelsin ko'rishga. Nimaga ular botga kelib miltiq otish kerak, ularni farzand bizni o'tga borib otishimiz kerak deb men niyatim. Lekin bu narsalar meni agar u prezident bo'ladigan bo'lsa, meni prezident bo'ladigan davrimda ro'yobga chiqishi oson bo'lmaydi va chunki 5 yil yo boringki 10 yil bu juda qisqa vaqt. Bo'ldi bizda muammo ko'p. Bilimsizlik muammosi, to'g'risi bu juda katta tas. Hali ko'rasiz, meni balki meni qismatim master prezident bo'lish, lekin men iltimos qilgan bo'lardim hukumatga bu ilm fanga juda e'tibor berish kerak. E'tibor bermas ekamiz, hali bizani nafaq biz o'lib ketamiz, lekin bizani farzandlarimiz shunaqa katta talofatlar kutib turadi oldinda. Mana mana aytdi deysiz bir kun keladi, agar hozir o'zgartirmasak. Mana hozir faollardan biri sifatida Xalq manfaatlari partiyasini ro'yxatdan o'tkazishga harakat qilyapsiz. Bu harakatlar yo'lida qandaydir to'siqlarga duch kelmayapsizmi? Endi albatta bilasizmi, endi to'g'ri gapirish kerak. To'siqlar bo'lyapti. Bor. Qanday darajada? Kechagina o'zida mana masalan qanaqadir bir bizning partiyadoshlarimizni, partiyamiz raisini, ustozlarimizni xuddi o'zaro bo'lgan suhbatlarini sizdirishgan. Endi mayli kim qilgan buni, nimaga qilgan men bilmayman, yo bu qiziq holatlarda hali hozir siyosatga kirib kelganimdan keyin ba'zi bir jabhalarda haqiqiy artistlar shotaligini ko'ryapman. Tushunasizmi? Endi pulguli albatta, endi bu birinchidan unaqa darajada bir nima deydi, boshimiz ishlamaydigan odam emasmizki bunaqa bir provokatsiyalarga ilinsa-da, endi buni buni kim qiladi, men bilmayman to'g'risi. Qarindoshlarimizni mana masalan u yoqda Xorazmda qishloqda masalan ba'zi bir kuch ishlatar tizimlarga taklif qilishyapti, men haqimda savol javob berib masalan. Nima maqsadda? Endi qiziq bo'lsa kerak, endi meni hozir bu yo'lga, bu maydonga kirganim. Ya'ni hozir aytmoqchisiz, yaqinlaringizga siyosiy faoliyat boshlaganingizdan keyin bosimlar boshlangan. Yo'q, endi bu bosim emas, endi savol javoblar bordi. Endi bizani xalq endi bu oxirgi 25 yilda bu narsaga o'rgangan etdimi boya, hattoki kommentariya yoza olmasdi. Hali kuch ishlatar tizimlardan shunaqa darajada qo'rqib qolishganki, endi Karimov davriga to'g'ri keladigan holat. Endi hozirgi mana bizani hozirgi prezidentimizni, biz demokratik davlatmiz, biz bundan orqaga chekinmaymiz deb bizga bergan, berayotgan yo'nalishi bizda tug'dirayotgan kuch. Masalan, o'zini mustaqil qilib ko'rsatishga shaylanayotganlar endi bu katta hali bir paytlar qo'rqib qolgan odamlarni oldida kamlik qiladi-da. Masalan, men bitta men chiqib ketdim. Unga ham o'sha prezidentni saylovlarimiz jahon standartlariga javob bergan holda demokratik tarzda o'tkazilishi kerak degan gaplari sabab bo'ldi. Soat oldin ham bor edi bu fikr menda. Lekin ayta olmasdim. Shavkat Mirziyoyevga qilgan murojaatingizda uning farzandlari bilan yaqin aloqada ekaningizni aytgansiz. Bo'lgan. Aynan qaysi farzandi bilan qanday aloqadasiz? Qanaqa aloqada? Men meni muxlisim ular. Bunaqa bir ya'ni qizlari. Yo'q, yo'q, qizlari emas, kuyovlari. Kuyovlari bilan endi qanaqa aloqada? Men san'atkor edim bir paytlari. Yaxshi kunlarda meni taklif qilishardi. Borardim, xizmatimni qilardim, hurmat izzatimni joyiga qo'yib kuzatishardi. Hech qanaqa muammo yo'qmi? Agar muammo bo'lsa, ayting, maslahatlashing. Endi bu masalan bir davlat rahbarini farzand, endi farzandlarda ular baribir. Amaldagi prezidentning oilasi bilan bunday yaqinlik prezident bo'lish niyatingizga, rejalaringizga qaysidir ma'noda ta'sir qilmaydimi? Nimaga ta'sir qilish kerak? Men zotan ularga dushmanligim yo'q, yo ular bilan urush janjal qilmoqchi emasman. Kerak bo'lsa, balki o'rganarman nimalarni. Lekin raqobat qilmoqchisiz. Raqobat emas bu. Yo, raqobat emas. Odam qalban bilasizmi, bizgacha Alloh aql berganda hamma narsani faqat raqobatli qurish kerak emas. Kelishishimiz ham mumkin. Xalq taraqqiyoti uchun aytaman, biz hammamiz kelishishimiz kerak. Ilojimiz yo'q. Boshqa kelishmaslik yo'q. Yo bu taraqqiyotga borish uchun biz kelishamiz bir-birimiz bilan. Bir-birimizni quchoqlab, yaxshi ko'rib, ardoqlab, mehnatimizni qadriga yetamiz. Yo bo'lmasa, yana shunaqa ketaversa,
bir kun kelib jarga yiqilamiz. Anaki bu davlat faqat oti qoladi. Boringki bir 30 yil, 40 yil, 50 yildan keyin. Biz demokratik davlatmiz va bu yo'ldan qaytmaymiz deganigacha bir 25 yil yo'qotdik. To'g'rimi? Endi biz 25 yilda agar men 25 yil prezident bo'la olmayman bo'lsam ham. Maksimum 5 yil, 10 yil bo'laman. Maksimum agar yana men agar qilayotgan ishlarim hali qoniqtirsa meni yana tanlashadi. Bo'lmasam sekin joyimni bo'shatib, aqllisiga topshirishim kerak bo'ladi. Chunki o'shani o'zi ham bir xizmatda taraqqiyot uchun. Agar haqiqatga tikib boqadigan bo'lsak, saylovlargacha yetib bordingiz, lekin yutqazdingiz. Shunday bo'lsa ham O'zbekiston, o'zbek jamiyatida, dunyoqarashida qandaydir o'zgarish qila oldim deb ayta olasizmi? Albatta. Yutqazadigan bo'lsa. Albatta. Yoshlar menga qancha odam yozadi? Masalan, menga o'xshagan necha million odam bor. Masalan, bizani ham yurtimiz, masalan, kim qatta ishlayotgan bo'lsa, shunaqa bo'lsa edi deydigan. To'g'rimi? Sekin-sekin rivojlanadi bu narsalar. Xohishini gapirishlar, qadam qo'yishlar. Endi men shunaqaman, men achchayin odamman. Aytaman men fikrimni, aytaman unaqa qil. Nimaga men bu meni fikrim. Masalan, odamlar unaqa darajada bir savodsiz emaski, meni bir aytgan fikrim uchun jazolasa. Deb bo'lay hozir. Oldin to'g'risi qo'rqqanman, tan olaman. Chunki endi bu paytda katta sahnada ham edim o'zim ham. Men shunaqa fikrlar bo'lardi, o'tbotda, masalan, primo efirlarda savol berilsa, masalan, san'atkorlar, masalan, deputat bo'lganda savol berilsa, men unaqa mayda yuchuvda ishlarga aralashmayman. Bo'lsam prezident bo'laman, gapirgan joylarim ko'p, e'tibor berishmaganmi, bilmayman. Men o'zimni piarchi deb tushunishadi. Zotan men o'zi piarchi emasman. Boy aytdim sizga. Men qandoq bo'lsam shundoqman. O'zimni bir qanaqadir bir hali bir saroyda yashash uchun yo bir xohlagan narsamni kiyib hali son sanoqsiz bir pullarim bo'lish uchun qilmayapman, Alloh uchun qilmoqchiman. Qismat bo'lsa. Masalan, buni kim biladi, kim bilmaydi? Yo, menga uni qizig'i yo'q. Masalan. Lekin buni menga mukofoti yaratganda qanaqa bo'lishini men juda yaxshi bilaman. Ya'ni niyatim xalqim bilan birgalikda ham bu dunyoda ham u dunyoda yashash. Zotan menga yetishdi. Bunaqa siyosiy maydonda juda ham ko'p hali musulmonchilikda ishlatadigan so'zlarni ishlatish mumkin emas deyishdi. Men ishlatdim. Men shunaqaman. Kimga yoqmasa, men majburiyatim yo kimnidir masalan bo'yniga osilish anaqam yo'q. Bu qismat. Bilasizmi? Qismat bo'lsa bo'laman, bo'lmasa ham yo'q. Buning uchun men bir aybdor ham bo'lmayman, yo qarzdor ham bo'lmayman. Zotan mana shu gaplarimni o'zini o'zi bu xalqqa kimlanidir oyoqqa hali turib qalbidagini xalqi uchun xizmat qilishga undaydi deb umid qilaman kamida.